Men bozorga boraman bir kuni o'zim. O'zgaga emas, o'zimga kafan olgan. O'zimga olgan kafandan quvonib ko'zim, alhamdudan nariga o'tmaydi so'zim. Maqtanaman odamlarga, buni ko'ringlar, bunchalar ham pok bo'lmasa bunchalar oppoq. Meni shunga o'rashar deb labimda titroq, lekin qabul qilarmikan mayitim tuproq? Yer ham odam tanlar ekan gunohi oz ko'p, gunohsizlarni olar ekan oson bag'riga. Gunohi ko'plarda go'r ko'p ovora, qabul qilish xohlamas ekan olib qochib bag'riga. O'ylanaman, nasib qilar menga qay biri, mening mayitimga joy beradimi yo'q. Menimcha gunohim savobimdan ko'p va yana o'sha savol: qabridan joy beradimi yo'q.